Allo, Instagramdagi AI tarbiyachi eshitadi. Ha, siz o'sha quloqsiz bola masalasi bo'yicha aloqaga chiqyapsiz, shundaymi? Ha, farzandingiz hozir umuman gapingizga quloq solmay qo'ygan bo'lsa, bugun olib ketamiz, xayrlashib oling. Kechasi boraman uyingizga. Qarang, yaxshilab eshiting. Hozir menga obuna bo'lib, farzandingizni ismini yozasiz izohga. Obuna bo'lishingiz shart. Qorong'u joyga qamab, qo'lini bog'lab, keyin birma-bir qulog'ini kesib, bo'rilarga beraman. Tushunarli, unaqa bollarni chayon ilonlarim bor, xonaga qamab qo'yaman. Rosa odam chaqadi ular. Agar aytganingizni qilsa yozib qo'ying, kelmang, yaxshi bola bo'larkan deb. Shunda bormayman. Bo'pti, bizga obuna bo'lib javobini yozib qo'ying. Hozir hamma bola yaxshi tomonga o'zgarishmoqda. Sizni farzandingiz ham yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling.